Assalomu alaykum, kanalimizning hurmatli bilimga chanqoq muxlislari. Sizlar bilan yana bir bor ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Biz qaytdik. Bugungi mavzuimiz gemostaz tizimiga bag'ishlangan. Ushbu videoga har doimgidek like bosishni, agarda obuna bo'lmagan bo'lsangiz, podpisatsiya qilishni hamda do'stlaringiz bilan ulashishni unutmang. Gemostaz tizimi ichki muhit doimiyligini saqlashda ishtirok etuvchi asosiy tizimlardan biri hisoblanadi va qon tomir tizimini bir yopiq sistema deb oladigan bo'lsak, ushbu qon tomir tizimida qandaydir jarohat bo'ladigan bo'lsa, ushbu qon tomirdan qon oqib ketishini oldini olishga qaratilgan tizim hisoblanadi va organizmni shok hamda kollaps holatlarida hamda ortiqcha qon yo'qotish holatidan saqlab qoluvchi asosiy tizimdir. Adabiyotlarda gemostaz tizimi juda ham murakkab hamda mujmal tarzda berilgan, lekin biz bugungi darsimizda ushbu gemostaz tizimini 3 dona oddiygina bosqichga bo'lib olamiz va ushbu bosqichlar orqali gemostaz tizimini tushunib olamiz. Demak, gemostaz tizimi yuqorida aytganimizdek 3 dona bosqichdan iborat. Birinchisi bu vazokonstriksiya bosqichi, ya'ni qon tomir jarohatlanganda ushbu qon tomirni torayishi. Navbatdagi bosqich bu trombotsitar gemostaz yoki birlamchi trombotsitar probkani hosil bo'lish jarayoni, ya'ni yuqorida hosil bo'lgan qon tomir devoridagi tirqishga organizm, ya'ni qon tomir tizimida trombotsitar probka hosil bo'ladi va ushbu tirqish bekitib qo'yiladi. Hamda 3-chi bosqich bu koagulyatsion gemostaz, ya'ni yuqorida aytgan hosil bo'lgan trombotsitar probkani zichlashishi va qattiqlashish jarayoni. Ba'zi adabiyotlarda gemostazni 4-chi va 5-chi bosqichlar farqlanadi, ya'ni bu trombotsitlarning retraktsiyasi hamda fibrinoliz bosqichlaridir. Lekin ushbu ikki bosqichni, ya'ni trombotsitlarning retraktsiyasi hamda fibrinoliz bosqichlarini biz qon ivishga qarshi tizim mavzusida ko'rib chiqamiz va meni fikrimcha ushbu ikki bosqichni mana shu qon ivishga qarshi tizimga kiritgan ma'qulroqdir. Demak, keling endi gemostazni har bir bosqichiga birma-bir to'xtalib o'tadigan bo'lsak, demak, birinchi bosqichimiz yuqorida aytganimizdek mahalliy qon tomirini torayish, ya'ni yuqoridagi rasmda biz ko'rsatganimizdek qon tomirni ma'lum bir qismida jarohat ro'y berdi hamda ushbu sohadan qon oqimini sekinlashtirish uchun mahalliy vazokonstriksiya ro'y beradi va ushbu holatdagi patofiziologik jarayonlarni ko'rib chiqadigan bo'lsak, birinchisi bu nevrogen vazokonstriksiyadir, ya'ni qon tomirini ma'lum bir qismida jarohat ro'y berganda, agar mana bu yerda jarohat ro'y bergan deb oladigan bo'lsak, bu yerda qon tomir devorini atrofida nerv hujayralari joylashgan va ushbu jarohat bevosita nerv hujayralariga ham ta'sir ko'rsatadi va natijada reflektor, ya'ni nevrogen vazokonstriksiya ro'y beradi. Bundan tashqari ushbu jarohat nafaqat nerv hujayralarini, balki qon tomir endotelisini atrofida joylashgan mushak hujayralariga ham ta'sir etadi va bu yerda mushak hujayralari ham reflektor tarzida qisqaradi va natijada miyogen vazokonstriksiya ro'y beradi. Bundan tashqari qon tomir devori jarohatlanganda faqatgina jarohatlangan endoteliydan endotelin moddasi ishlab chiqariladi. Ya'ni keling bu yerga endotelin deb yozib qo'yamiz. Demak, jarohatlangan qon tomir devoridan yuqorida aytganimizdek endotelin moddasi ishlab chiqariladi va ushbu endotelin moddasi qon tomir devorida joylashgan mushaklarga ta'sir ko'rsatadi va ularni qisqarishiga olib keladi va natijada vazokonstriksiya ro'y beradi. Demak, vazokonstriksiyada 3 jarayon ishtirok etadi. Ya'ni birinchisi bu nevrogen vazokonstriksiya, ikkinchisi miyogen vazokonstriksiya hamda jarohatlangan qon tomir devoridan chiqqan endotelin natijasida qon tomirni torayishdir. Va bu yerda ko'rib turganingizdek, mahalliy qon tomir torayigandan so'ng bu yerda qon oqimi sekinlashadi hamda trombotsitlarni ushbu sohada kelib joylashishi osonlashadi. Va shu yo'l orqali qon tomirini to'xtatishga birinchi qadam qo'yiladi va yuqoridagilarning barchasi bu qon ivishni, ya'ni gemostazni birinchi bosqichidir. Demak, gemostazni ikkinchi bosqichi, ya'ni bosh adabiyotlarda ushbu bosqichni trombotsitar gemostaz deb nomlanadi, ya'ni ushbu jarayonda yuqorida aytganimizdek trombotsitlar ishtirok etadi.
Yuqorida aytganimizdek, endotelindan tashqari jarohatlangan qontomir devori, ya'ni endoteli yana bir omilni ishlab chiqaradi va bu omilni adabiyotlarda von Willebrand omili deb nomlashadi va jarohatlangan endoteli ushbu sohaga yuqoridagi von Willebrand omilini ishlab chiqaradi va bu yerga keling, ushbu von Willebrand omilini mana bunday chizib qo'yamiz. Ushbu von Willebrand omili mana bu yerdan oqib o'tayotgan trombotsitlarga qardoshlikka ega, ya'ni bu yerga von Willebrand omili chiqqandan so'ng ushbu trombotsitlar yuzasida joylashgan retseptorlar yuqoridagi von Willebrand omili bilan tezda bog'lanib qoladi va natijada bu yerdan oqib o'tayotgan trombotsitlar mana bu yerga yopishib qoladi. Ya'ni ushbu trombotsitlarning yuzasidagi retseptorlar von Willebrand omili bilan bog'lanadi va natijada ushbu trombotsitlar qon tomir devoriga yopishib qoladi va bu jarayonni biz trombotsitlarni adgeziyasi deb nomlaymiz. Ya'ni trombotsitlarning adgeziyasi bu trombotsitlarni qon tomir devoriga yopishib qolish jarayonidir. Trombotsitlarning adgeziyasi ro'y bergandan so'ng ushbu trombotsitlar nofaol shakldan, mana bu yerga keling, nofaol deb yozib qo'yamiz. Bilasiz, latinchasi nofaol, keling mana bu yerga kiril harflari bilan ham yozib qo'yamiz. Nofaol shakldan faol shaklga o'tadi. Va bunda faol shaklga o'tgandan so'ng, ya'ni retseptor bu bular trombotsitlarning yuzasidagi retseptorlar von Willebrand omili bilan bog'langandan so'ng ushbu faol trombotsitlarning ichida biokimyoviy jarayonlar ishga tushadi. Birinchi biokimyoviy jarayon bu trombotsitlarning ichidagi fosfolipaza fermentining faollashishidir. Trombotsitning ichida fosfolipaza fermenti faollashgandan so'ng u trombotsitning membranasida joylashgan arahidon kislotaga ta'sir ko'rsatadi va ushbu arahidon kislotani ajratadi. Va bu yerda arahidon kislota ajragandan so'ng u siklooksigenaza yo'li orqali tromboksanga aylanadi. Ya'ni biologik faollikka ega bo'lgan modda tromboksan hosil bo'ldi fosfolipazani ta'sirida. Ushbu tromboksan qon tomirining devorida joylashgan mushaklarga ta'sir ko'rsatadi va ushbu mushaklarni yanada ham torayishiga olib keladi, ya'ni vazokonstriksiyani kuchaytiradi. Bundan tashqari tromboksan mana bu yerdan oqib o'tayotgan qolgan trombotsitlarga ta'sir ko'rsatadi va ushbu trombotsitlarni yuqorida hosil bo'lgan probkan ustiga yopishishini ta'minlaydi. Va ushbu trombotsitlarni o'zaro bir-biriga yopish jarayonini endi biz trombotsitlarni agregatsiyasi deb nomlaymiz. Ya'ni trombotsitlarni o'zaro bir-biri bilan yopishi bu trombotsitlarni agregatsiyasi. Trombotsitlarni adgeziyasi esa bu trombotsitni jarohatlangan qon tomir sohasiga yopishidir. Va siz bu yerda agregatsiya hamda adgeziyani bir-biridan farqlab olishingiz mumkin. Navbatdagi biokimyoviy jarayon bu faol trombotsitlarning ichidagi granulalarni, ya'ni vezikulalarni yorilishidir va ushbu trombotsitlarni ichida ikki turdagi vezikulalar joylashgan bo'ladi, ya'ni alfa hamda sigma vezikulalari joylashgan, ya'ni pufaklari joylashgan. Keling, bu yerga alfa va bu yerga sigma deb yozib qo'yamiz. Demak, alfa granulalarni ichida keyingi bosqichda ishtirok etuvchi koagulyatsion omillar joylashgan bo'ladi. Ya'ni koagulyatsiya omillari, ya'ni ushbu oqsillar nafaqat jigarda ishlab chiqariladi, balki ular trombotsitlarning ichida alfa granulalarning ichida saqlanadi va trombotsit nofaol shakldan faol shaklga o'tgandan so'ng ularning ichida joylashgan koagulyatsion omillar qon tomirdan tashqariga chiqadi hamda qon iyishini navbatdagi bosqichini ishga tushirib beradi. Sigma granulalarining ichida esa uch turdagi biologik aktiv moddalar joylashgan. Bular serotonin, keling ularni ham doskamizga yozib qo'yamiz. Serotonin, adenozin difosfat
hamda gistamin mediatorlaridir. Ya'ni sigma granulalarning ichida 3 turdagi neyromediator serotonin, adenozin difosfat hamda gistamin joylashgan va ushbu neyromediatorlarning asosiy vazifasi bu qon tomirlarini torayishini yanada kuchaytirishdir. Va natijada bu yerda trombotsitlarni, ya'ni ikkinchi trombotsitlar gemostaz bosqichida bu yerda trombotsitlarni agregatsiyasi hamda adgeziyasi ro'y bergandan so'ng birlamchi trombotsitar probka hosil bo'ldi va yuqorida aytgan jarohatlangan sohani xuddi probka sari ya'ni probkaga o'xshash bekitib qo'ydi, ya'ni tirqishini biz probka bilan yopib qo'ydik. Unda gemostazning 3-chi bosqichi bu koagulyatsion gemostazdir. Ya'ni biz yuqorida aytdikki, qon tomirining devorini berkitib qo'yish uchun maxsus trombotsitar probka hosil bo'ldi va ushbu trombotsitar probkani hosil qiluvchi trombotsitlar maxsus retseptorlar bilan bir-biri bilan bog'langan va ushbu bog'lar juda ham nomustahkamdir. Hamda ushbu trombotsitar probkani mustahkamlash uchun bizga qandaydir klei yoki sement kerak bo'ladi va ushbu sement vazifasini fibrin ipchalari bajaradi. Fibrin ipchalari esa qonda fibrinogen oqsilidan hosil bo'ladi hamda koagulyatsion gemostaz bosqichi aynan mana shu fibrinogen oqsilini fibrin ipchalariga aylantirib berish vazifasini o'taydi. Koagulyatsion gemostazni ikkita mexanizmi mavjud, ya'ni tashqi mexanizm hamda ichki mexanizm va bunday deb nomlanishga tarixdagi ro'y bergan voqealar sababchi, chunki 19-chi asrning birinchi yarimlarida olimlar juda ham kuchli gemostaz bilan shug'ullanishgan va ushbu tekshirish jarayonlarida agarda tekshirilayotgan hayvonning qonini uni qon tomiriga steril ignani kiritib olinsa va maxsus kolbalarga joylashtirilsa ham ma'lum bir vaqt o'tgandan so'ng ushbu qon ivib qolgan hamda olimlar ushbu qonning ichida qandaydir qonni ivishiga olib keluvchi omil mavjud va bu omil ichki omil bo'lishi kerak deb bu omilni qon ivishni ichki omili deb nomlashgan. Va ma'lum bir vaqt o'tgandan so'ng turli xil tajribalar natijasida, ya'ni kolbaning ichiga turli xil moddalarni qo'shib ko'rish natijasida ushbu ichki omilni bloklash yo'li topilgan va bunday moddalarning biriga bu citrat kiradi. Ya'ni agarda steril yo'l bilan olingan qonga biz citratni qo'shadigan bo'lsak, bunda qon yuvishning ichki yo'li mexanizmi bloklanadi va natijada bu qon ivimaydi. Lekin bu tekshiruvlar yanada ham davom ettirilgan hamda ushbu citrat qo'shilgan ivimaydigan qonga agarda hayvonni miyasini qo'shadigan bo'lsak, ushbu ivimaydigan qon ham miya to'qimasi qo'shilgandan so'ng ivib qoladigan bo'lgan va olimlar ushbu miya to'qimasida qandaydir to'qima omili bor va bu omil qonni ivishiga olib keladi degan xulosaga kelishgan va shu yo'l orqali qon ivishni tashqi mexanizmi aniqlangan. Keyinchalik ushbu tashqi omil nafaqat miya to'qimasida, balki barcha hujayralarni tarkibida borligi aniqlangan va bu omilga to'qima omili deb nom berilgan. Endi keling, bevosita qon ivishini ichki hamda tashqi koagulyatsiya yo'llarini ko'rib chiqsak, qizil rang bilan biz ichki koagulyatsiya mexanizmini belgilab qo'yganmiz, ko'k rang bilan esa tashqi koagulyatsiya mexanizmini. Bunda siz oddiygina sanash yo'li orqali ushbu mexanizmni eslab qolsangiz bo'ladi. Ya'ni ichki yo'l 12-chi faktorni faollashidan boshlanadi. Ya'ni mana bu yerda hosil bo'lgan trombotsitar probka qonni ichidagi qon ivish faktorlarini faollashtiradi. Ya'ni keling, bu yerga faol trombotsit 12-chi faktorni faollashtiradi deb yozibmiz, ya'ni bizda plus belgisi orqali 12-chi faktorni faollashishini belgilab qo'yamiz. 12-chi faktor o'z navbatida qondagi 11-chi faktorni faollashtiradi. 11-chi faktor 10-chi faktorni emas, ya'ni 10-chi faktorni tashlab ketamiz. 11-chi faktor 9-chi faktorni faollashtiradi.
9-chi faktor esa 8-chi faktorni faollashtiradi va endi 8-chi faktor qondagi kalsiy bilan birgalikda 10-chi faktorni faollashtiradi. Endi keling ushbu 10-chi faktorni faollashishini tashqi mexanizm misolida ko'rib chiqamiz. Ya'ni biz aytdikki, jarohatlangan hujayraning devoridan to'qima omili ishlab chiqariladi va bu to'qima omili 3-chi faktordir hamda 3-chi faktor 7-chi faktor bilan birgalikda 10-chi faktorni faollashtiradi hamda 10-chi faktor kalsiy bilan qo'shilib 5-chi faktorni 5-chi faktor esa trombinogenni faollashtiradi, ya'ni 2-chi faktorni. 2-chi faktor esa yuqorida aytganimizdek fibrinogenni fibrin ipchalariga aylantirib beradi va bu yerda fibrin ipchalari endi trombotsitlarni xuddi klei yoki sement orqali sementga o'xshab yopishtirib tashlaydi bir-biriga va ushbu hosil bo'lgan trombotsitar probka mustahkam shaklga ega bo'ladi. Hamda bugungi darsimizni umumlashtiradigan bo'lsak, qon to'xtash jarayoni, ya'ni gemostaz jarayoni 3-ta bosqichdan iborat va birinchi bosqich bu qon tomir devorini torayishi, ikkinchi bosqich bu trombotsitar probkani hosil bo'lishi hamda 3-chi bosqich bu koagulyatsiya, ya'ni qon ivish jarayonini yuzaga kelishi natijasida trombotsitlarni mustahkamlanishidan iborat va shu yo'l orqali organizm o'zidagi qonni yo'qotilishini oldini oladi hamda to'xtatadi. Barchangizga e'tibor uchun katta rahmat. Agarda savollar bo'ladigan bo'lsa, ularni kommentariyalarda qoldiring. Ushbu videoga like bosishni unutmang hamda do'stlaringiz bilan ulashing. Keyingi sonlarda ko'rishguncha xayr.